أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم برادرلر برشنگیزگه کنونگز خیرل بولسن اللهنین فیض و برکات یغلسن محترم برادرلر بگون سیزلردن اعتبارنگیزگه تونگو تهجد نمازینین فضیلت حقه ده حواله قلمز Tahajjud namozi to'g'risida Nabiy sallallohu alayhi vasallam farz namozdan keyingi eng afzal namoz tahajjud namozidir deganlar. Imom Muslim rivoyatlari. Tahajjud namozi tungi namoz qiyomul layl deb ham ataladi. Uning o'qilish vaqti xuton namozidan so'ng to tong otguniga qadar davom etadi. Biroq tahajjud namozini tunning oxirgi 3dan 1 qismida biroz uxlab turib o'qishlik afzalroqdir. Bilal radiyallahu anhu rivoyatlariga ko'ra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem shunday deganlar. Sizlarga kechasi namoz uchun uyg'onishni tavsiya qilaman. Chunki u sizlardan avval yashab o'tgan solih qullarning odatidir. Robbingizni roziligiga yaqinlashtiradi, gunohlardan uzoqlashtiradi, yomonliklarga kafarat bo'ladi, ta'nadan kasallikni uzoq qiladi, ya'ni haydaydi. Termiziy rivoyatlari. Demak, Tahajjud namozini Allohdan mag'firat tilaganlar ham, baxt tilaganlar ham, unga berilgan ne'matlar uchun shukr qilmoqchi bo'lganlar ham o'qib yurishi kerak bo'lgan juda ham katta fazilatga ega bo'lgan bir ibodatdir. Tahajjud namozi haqida bundan boshqa yana ko'plab hadislar bor. Lekin Allohning samimiy qullari mana shulardan o'ziga yetarlicha nasihat chiqarib oladi degan umiddamiz. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.